Olvadim Tahoe, ko'rganlar dedi. Mashin olmadim Tahoe, ko'rganlar dedi oho deb. Yana xudo xohlasa bugun Xorazm avtotex xizmat salonidan Tahoe avtomashinasini olib keldik, yurtdoshlar. Hammaga nasib etsin. Nasib etsin hammaga. Yurtdoshlar, hammaga nasib etsin shuni. Yurtdoshlarimiz hammasini ovqat ichishlarimiz. Voy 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 voy. Yurtdoshlar, ko'rib turganlaringizdek Tahoe avtomashinamizni olib keldik. Hozir birgalikda qisqacha обзор qilib beramiz. Damas qatnab, Damas qatnab vaqtida topgan o'zgarding, qarab. Boshqa nishada san xalq so'rab turibdi, kelib turibmiz, to'g'ri emasmi? Yurtdoshlarimiz uchun hammasi. Bugun qisqacha обзор qilamiz, keyin to'liqroq bir обзор qilib beramiz, bo'ladimi? Bo'ldi. Tahoe'miz bu o'zimizni O'zbekistonda mashina bu. Xudo xohlasa, avtomobilimiz kapot ostida 6.2 lik атмосферный motor joylashgan. 24lik diska balon. Yana bu avtomobilimiz aytganda 420 ot kuchiga ega, 4 BTM tortadi. Пневмоподвеска, ya'ni yo'lni moslashib ketaveradi. Moslashib ketaveradi. Bundan tashqari avtomobilimiz balandligi 1.94, kengligi 2 metr, 2 metrdan ziyodroq, 258 deb aytiladi. Uzunligi 536 santimetr. Всё. 5 metr u. Gap yo'q. Kimga Tahoe avtomashinasi qiziq bo'lib turgan bo'lsa, o'zlarimizni Xorazm avtotex xizmat salonidan kelib turib, yangilangan Tahoeni ko'rsangizlar bo'ladi, yurtdoshlar. Kerak bo'lsa shartnomasini qilib pulini to'lasalar, mashinani berib beraman. Yo'q, hey. Havo. Buning joyi ham bor. Uni joyi ham bor. Yurtdoshlar, nima deymiz? Tahoeni kelasiz, ko'rasiz, agar naqd pullaringiz bo'ladigan bo'lsa, tars ettirib tashlaysa, berib bersak, berib beramiz, gap yo'q. Ag'a. Gap yo'q. Gap yo'q. Lekin buni bahosini so'ng. Bahosini keyingi sonda aytaman. Ha, keyingi sonda bu. Kommentariyada yozib qoldiringlar, yangilangan Tahoe necha so'm bo'lishi mumkin. Mashin olvadim Tahoe, ko'rganlar dedi oho.